Xalqimizda to'y va turli marosimlar tez-tez o'tkazilib turiladi. El qatori barcha tanishlaringiz sovg'a salom va hokazolar bilan kelishni o'z zimmalaridagi vazifa deb hisoblashadi. Masalan, yetim farzandlari bor beva ayol kelsa, uning sovg'alarini qabul qilish kerakmi yoki yetimning haqqi degan nuqtai nazardan qaytarib yuborish kerakmi? Albatta, bunga o'xshash ma'nolar hayotda tez-tez uchrab turadi. Buni mulohazasini qilganlari uchun mana shu savolni egalariga tashakkurlar izhor qilamiz. Albatta, bunday holatda demak ehtiyot bo'lish kerak. Agar o'sha sovg'a keltirgan kishini ko'ngli siniq bo'lishini, qandaydir bir xijolat bo'lishini e'tiborga oladigan bo'lsa, sovg'ani o'sha vaqtda qabul qilinsa ham, keyin o'sha oilaga sovg'adan ko'ra ko'proq bir narsani tortiq qilish, ularni holidan xabar olish bilan haligi narsani qaytarsa, balki undan afzal bir holatga keltirsa bo'ladi. Ehtimol o'sha yerda ko'pchilikni oldida narsani olinmasligi olib kelgan odamni ko'ngliga tegishi yoki ba'zi bir xijolat bo'lishini sababi bo'lishi mumkin. Shuning uchun juda bir oqilona odob bilan harakat qilib, o'sha kishini nochorligini, yetimlari borligini bilgandan keyin keltirgan sovg'asiga bir necha barobar ko'proq narsani demak tortiq qilib, qandaydir boshqa bir munosabat bilan yaxshilab o'tkazib yuborsa, menimcha nihoyatda yaxshi bir holat bo'ladi.